assalomu alaykum aziz o'quvchilar hurmatli ota onalar navbatdagi ona tili darsimizga tayyormisiz qani unda darsni birgalikda boshlab olsak men tayyorman sizni kitob daftarlaringizchi tayyormi albatta unday bo'lsa darsimizni boshlaymiz aziz o'quvchilar qani aytingchi avvalgi darsimizda biz siz bilan qanday mavzu bilan tanishdik yoki mavzularni mustahkamladik to'g'ri sizni hech chalg'itib bo'lmaydida o'tgan darsda de biz siz bilan nazorat ishi yozgan edik Ayting-chi, nazorat ishini o'qituvchilaringizga yubordingizmi ulardan javob oldingizmi men xursandman bayon qanday chiqibdi chiroylimi xatolar kammi barakalla men bunga albatta ishonaman unday bo'lsa marhamat navbatdagi darsimizni boshlaymiz bugun biz siz bilan yana o'tilgan mavzularni mustahkamlaymiz bugun biz siz bilan 456 yuz ellik oltinchi to'rt yuz ellik sakkizinchi mashqlarni birgalikda bajaramiz qani daftarlarimizni ochib qoida bilan gavdalarimizni tik tutib ruchkalarni to'g'ri ushlab olamiz va bugungi darsimizni boshlaymiz daftarlaringizni ochib bugungi sanani yozing yozib oldingizmi men sizga bir qiziqarli topshiriq beraman o'yla izla top Top olasiz-a? qani bir diqqatingizni tekshirib ko'raychi aziz o'quvchilar sizga bir topshirig'im bor bu topshiriq siz hozir menga shunday ismlardan topingki bu ismlar narsaning nomida ham uchrasin qani qidiring qidiring bor yo'g'i 10 soniya vaqt vaqt tugab bormoqda vaqt tugadi qani qanday ismlarni topdingiz eshityapman i̇şte juda ko'pidan topibsiz faqat e'tibor bering u narsaning nomini bildirsin qani tekshirib ko'ringchi men ham topdim sizni topgan so'zlaringiz shularga o'xshashmi qarang lola bormi shunday qizlarni ismi to'g'rimi yana rayhon sizda ham bormi barakalla fikrimiz bir joydan chiqibdi e'tibor bering qanday bayram bu ha navro'z bayrami navro'z degan ismni eshitganmisiz qizlarda ham o'g'il bolalarda ham uchraydi to'g'rimi 21 mart arafasida tug'ilgan farzandlarga navro'z deb ism qo'yish odat bo'lgan buchi ha yulduz eshitganmisiz Qizlarning ismida uchraydia barakalla yana işte e'tibor bering bu nima ish quroli qanday nomi nima Tisha barakalla faqat bunday ismni oldiga teshavoy deb qo'shimcha qo'shib aytilish odat bo'lgan mana aziz o'quvchilar siz balki boshqalardan ham topgandirsiz albatta ishonaman siz mendan ham ko'p topgansiz qiziq o'yin a qani shunday o'yinlarni aka opalaringiz bilan o'ynangchi bu sizni nutq boyligingizni albatta oshiradi men bunga ishonaman endi esa bugungi darsimizni boshlasak ham bo'ladi bugungi darsimizda aziz o'quvchilar siz, siz bilan birgalikda vazifalarni ketma ketlikda bajarishimiz kerak bo'ladi shuning uchun ham diqqatingiz ham tezkorligingiz kerak husnixat bilan yozish esa esingizdan chiqmasin yozamiz 256 yuz mashq yozdingizmi e'tibor bering 256 yuz ellik oltinchi mashqni darslikdan topshirig'ini o'qiyman darsliklarimizni ochamiz 185 yuz sakson beshinchi beti o'qiymiz gaplardagi so'zlarni so'z turkumi va gap bo'laklariga ko'ra tahlil qiling deb topshiriq berilgan ekan endi esa ana shu topshiriqni siz bilan birgalikda bajaramiz marhamat avval gaplarni yozib olamiz bolalar ko'chalarni tozaladilar bolalar ko'chalarni tozaladilar takrorlab o'qidim yozib ulgurdingizmi barakalla endi esa ana shu gapga e'tibor bering bu qanday gap barakalla ziyrak o'quvchilar siz uni darak gap dedingizmi men ham qo'shilaman bu gapimizdagi so'z turkumlarini aniqlashimiz kerak qani so'zlarga e'tibor beringchi so'zlar qaysi so'z turkumiga oid ekan birinchi so'zimiz bolalar savol bering bera a demak bu to'g'ri ot so'z turkumi ko'chalarni savol bering tayyormi qaysi so'z turkumi dedingiz tekshiringchi javobingiz to'g'rimi navbatdagi so'z tozaladilar nima qildilar dedingizmi men ham qo'shilaman bu to'ppa to'g'ri fel so'z turkimi? javoblaringiz shundaymi barakalla endi esa biz siz bilan mana shu gapni gap bo'laklariga ko'ra tahlil qilamiz uning uchun yana savol berib uni boshqa so'zlar bilan nima qilishimiz kerak bog'lab qaysi gap bo'lagi ekanligini topishimiz kerak bo'ladi marhamat avval gapning to'ppa to'g'ri bosh bo'laklarini topish kerak bo'ladi qani bosh bo'laklardan birinchi egani topamiz kimlar tozaladilar bolalar demak bolalar gapning egasi chizib boryapsizmi mendan oldin ulgurganlar ham bormi barakalla qani endi kesimni topingchi bolalar to'g'ri nima qildilar demak tozaladilar gapning kesimi ekan ko'chalarni savol bering nimalarni nima tozaladilar ko'chalarni nima tozaladilar bu gapning ikkinchi darajali bo'lagi mana aziz o'quvchilar biz gapni so'z turkumiga ko'ra va gap bo'laklariga ko'ra tahlil qilib oldik endi esa biz siz bilan ajratib ko'rsatilgan so'z bor edi darsligingizga de. e'tibor bering ko'chalarni deb nomlangan so'z mana shu so'zni so'z tarkibiga ko'ra tahlil qilamiz bu siz uchun qo'shimcha topshiriq qani ko'chalarni so'zini takroran daftaringizga yozib oling yozib oldingizmi endi esa biz uni so'z tarkibiga ko'ra tahlilida asos va qo'shimchalarni topishimiz kerak edi qani asosi topib oldingiz a? bu ko'cha to'ppa to'g'ri lar qanday qo'shimcha u otlarga qo'shiladigan ko'plik qo'shimchasi uni qanday belgilar edik to'g'ri tegiga to'lqinli chizar edik nichi ni qanday qo'shimcha ni bu barakalla kelishik qo'shimchasi uni tepasiga mana shunday holda chizar edik kelishik qo'shimchalardan qaysi biri uni siz tushum kelishigi dedingizmi barakalla bilag'onlarim meni albatta bu tushum kelishigi mana biz siz bilan so'zni so'z tarkibiga ko'ra tahlil qilib oldik navbatdagi ki gapga o'tsak ham bo'ladi marhamat ikkinchi gapni daftarimizga yozamiz bahor yashil ko'ylagini kiydi bahor yashil ko'ylagini kiydi yozib olgurdingizmi unday bo'lsa keling yuqoridagi gapni avval so'z turkumlarini aniqlaymiz marhamat boshladik bahor bu juda ham to'g'ri agar siz ot so'z turkumi degan bo'lsangiz yashil bog'langan so'ziga qarang demak bu qaysi so'z turkumi sifat so'z turkumi barakalla ko'ylagini savol berdingizmi bu ot dedingizmi men ham qo'shilaman va oxirgisi allaqachon aytib o'ldingiz bu fe'l so'z turkumi edi mana aziz o'quvchilar biz siz bilan so'z turkumlariga ko'ra tahlil qilib chiqdik endigi navbat gap bo'laklariga ko'ra marhamat gapning egasi savol bering bu qaysi so'z barakalla bahor so'zi gapning egasi mana aziz o'quvchilar agar siz daftaringizga gapni bo'laklarini xuddi shunday chizgan bo'lsangiz demak siz to'g'ri chizib oldingiz ega bahor kesim kiydi yashil ko'ylagini bu ikkinchi darajali bo'lak shundaymi endi esa aziz o'quvchilar yana qo'shimcha topshiriq mana shu gapdagi ko'ylagini so'zini alohida yozib olamiz yozdingizmi marhamat endi bu so'zning asosini topamiz so'z tarkibiga ko'ra tahlil qilamiz yuqoridagi kabi asosi topdingizmi asosi ko'ylak aytingchi nima uchun ko'ylak so'zidagi k g bo'lib qolgan xato yozilganmi ko'ylagi bo'lib qopti, qarang xatomi yo'q albatta xato emas qoidani esladingizmi agar k undoshi bilan tugagan so'zlarning oxiriga egalik qo'shimchalari i qo'shilsa u nima qilar edi albatta almashar edi tovush almashinishi hodisasi bo'lardi bunda k g ga almashardi ana xuddi shu holat ko'ylak bu asos bu yerda g i egalik qo'shimchasi bilan almashgan demak g, al g dan keyingi e i qo'shimchamiz bu egalik qo'shimchasi nechi xuddi yuqoridagi kabi tushum kelishigi ularni bitta qilib qanday chizar edik barakalla agar siz ham shunday chizgan bo'lsangiz siz bu topshiriqni to'g'ri bajargansiz ammo aziz o'quvchilar bu ikkala qo'shimchani alohida yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi egalik qo'shimchasi i deb aytdik to'g'rimi qani uni shaxs son qo'shimchalari bilan yozib qo'yingchi i bu yozdingizmi unda tekshirib oling i uchinchi shaxs birlik egalik qo'shimchasi ni kelishik qo'shimchasi qaysi kelishikda to'g'ri tushum kelishigida mana aziz o'quvchilar biz siz bilan mashqni bajarib oldik endi esa navbatdagi mashqimizga o'tamiz navbatdagi mashqimiz 457 yuz ellik yettinchi bir qancha so'zlar berilgan va bu so'zlarda ayrim harflar tushirib qoldirilgan biz esa mana shu harflarni topib va birgalikda yozishimiz kerak bo'ladi keling avval uni harflarni topib da keyin daftarimizga yozib borsak marhamat birinchi so'zga e'tibor bering sam lyot qanday tovushni biz tushirdik va qanday harfni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi aytdingizmi qani tekshiringchi omidi amidi aytgan tovushingiz o bo'lishi kerak agar siz to'g'ri aytgan bo'lsangiz demak yozamiz samolyot navbatdagi so'zimiz avtom bil qaysi tovushni qo'yishimiz kerak qo'ya oldingizmi qani tekshiringchi avtomabil to'g'ri qo'ydingizmi a eshitiladi lekin o yozilishi kerak navbatdagisi k mandir qanday tovushni tashab ketdik tekshiring to'g'ri aytdingizmi komandir daftaringizga yozib ulguryapsizmi xato siz yozing navbatdagi so'zimiz muh bir qaysi tovush tushib qoldi ekana tekshiringchi to'g'ri aytdingizmi mu'am bir a tovushini tushirib talaffuz qildim navbatdagi so'zimiz no'hx qanday tovush barakalla no'hat navbatdagi so'zimiz t, t rozi qaysi tovushni tushirdim barakalla tarozi agar siz a degan bo'lsangiz to'g'ri marhamat navbatdagisini o'zingiz o'qingchi topa oldingizmi tekshirib ko'ring Motor. a talaffuz qildim ammo o yoziladi daftaringizga yozib boryapsiza navbatdagi so'zimiz o'qidingizmi tovushni to'g'ri qo'ydingizmi yo'qmi keling tekshirib olamiz bu agronom so'zi marhamat endi daftaringizga yozib oling navbatdagi so'zimiz uy qu dedingizmi barakalla keyingi so'z hu quq demak huquq so'zini biz to'g'ri talaffuz qilishimiz kerak nima deb yozdingiz huquq tum nima dedingiz tekshiringchi tum shuqmi va eng oxirgi so'zimiz bu buy buyruq bu so'zi edi mana aziz o'quvchilar biz siz bilan tushirib qoldirilgan harflarni topib o'z o'rniga qo'yib chiqdik daftaringizga ham yozib oldingiz keling endi mana shu holat xo bo'yicha qoidalarni eslab olsak marhamat qoidalarga e'tiboringizni qarating aziz o'quvchilar ba'zi so'zlarda i unlisi bilinar bilinmas talaffuz qiladi va u yozuvda yozilishi kerak ekanligini biz bilar edik masalan qaysi so'zlarda bu misol uchun atir mix kiyik bu so'zlarda i talaffuzda qisqa aytiladi ammo yozilishi kerak esladingizmi mə? unlilar mavzusi o'tilganda xuddi shu mavzuni bir necha dars siz bilan takrorlagan edik marhamat navbatdagi qoidamiz bunda biz o unlisi boshqa tillardan kirgan so'zlarda ba'zilarida a singari talaffuz qilinadi ammo o yoziladi masalan xuddi hozir yozganimizdek motor kislorod okean okean demaymiz okean deb talaffuz qilamiz ammo yozilganda qanday yozilar ekan? okean deb yozilar ekan bu qoidani ham biz siz bilan o'tganmiz hozir takrorlab oldik navbatdagi qoidamiz unda biz o'zlashtirilma so'zlarda o unlisi i yoki o tarzda aytilsa ham Meselad, Meselad, foto, aktor, sözlerde, o yoziladi masalan qaysi so'zlarda masalan foto aktyor kompus kabi so'zlarda o ni o kabi talaffuz qildik ammo o yozishimiz kerak ko'pgina familiyalarda ham xuddi shunday holat bor eslang familiyamizni yozganda o talaffuz qilamiz lekin o yozamiz esladingizmi shu qoidani marhamat navbatdagi qoidamiz bunda ikki bo'g'inli so'zlarda birinchi bo'g'inidagi u unlisi ta'sirida ikkinchi bo'g'indagi i unlisi u kabi talaffuz qilinadi ammo baribir i yozilishi kerak masalan muhit mumkin kulgi kulgu deb aytiladi ko'pincha to'g'rimi ammo kulgi deb yozilishi kerak muhit i yozilishi kerak yoki mumkin deyishadi talaffuz qilganimizda ammo u mumkin tarzda yozilishi kerak mana aziz o'quvchilar yana bir qoidani siz bilan takrorlab oldik navbatdagi qoidamiz bunda biz siz bilan birinchi bo'g'indagi u bo'lgan so'zlarni ikkinchi bo'g'inidagi u unlisi i tovushiga moyil aytilsa ham u yoziladi demak i ga o'xshab aytilsa ham baribir u yozishimiz kerak masalan qaysi so'zlarda buyruq burun butun tuxum ayniqsa ana shu so'zlarda biz ikkinchi bo'g'indagi u tovushini i kabi talaffuz qilamizda uni i yozib qo'yamiz demak bu xato -oh hisoblanar hisoblanarekan bilib oldikmi yuqoridagi mashqimizda aynan shu qoidalar kerak bo'ldi to'g'rimi demak kim agar yuqoridagi mashqda ayrim so'zlarda xato -oh qilgan bo'lsa darsligimizning boshidagi mavzularni ochib bu mavzularni takrorlab olishimiz mumkin bo'ladi vazifa tushunarli bo'ldimi demak siz uyda darslikdagi o'tgan mavzularimizni olib qoidalarni yana bir marta takrorlab oling endi esa aziz o'quvchilar sizga topshiriq bu topshiriqni siz mustaqil o'zingiz hozirgi qoidalarni men eslatib o'tdim uyda o'zingiz takrorlab olasiz va albatta to'rt yuz ellik sakkizinchi mashqni qiynalmasdan o'zingiz daftaringizga yozib olasiz degan umiddaman qiynalmaysizmi ma? barakalla mabodo no, ozgina qiyinchilik bo'lsa albatta yaqinlaringizga murojaat qiling ular bundan xursand bo'lishadi marhamat daftaringizga yozib oling 458 mashq shunday qilib bugungi ona tili darsimizni ham yakunlasak bo'ladi keyingi darslarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling